Akajon qancha bo'ldi meniki? 95 ming bo'ldi. Mana 100 ming aka. Aka, hozir mayli yo'q edi, keyingi safar kelganda surishib ketsak bo'ladimi? 5 mingga keyingi safar urushib ketamizmi? Yo'q, endi 5 ming beraman, kelishib ketamiz keyingi safar. Sen meni tanimaysan-ku. Mana tanib qoldim-ku. Qara-da, 5 ming eshikdan chiqmas keyingi safar olaman. Aka, yetib keldik, sizdan 48 ming so'm bo'ldi. 48 ming? Ha, Mana 50 ming aka. 50 ming. Aka, mayda pul 1000 so'm bor ekanda, 1000 so'm keyin surishib ketamiz. Shu men qanday sendan surishib ketaman? Men seni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsam, sen mana akammassan yoki ukammassan. Yo mana shu mashinangga yana o'tirishimga ko'zing yetadimi, aqling yetadimi shunga? Yetadi aka, chunki tog' bilan uchrashmasa ham odam bilan uchrashadi. Qara. Keyingi safar men sizga 1000 so'm beraman, xo'p? Berma, qarg'ayman. Xo'p aka. Qara, 1-2 bo'lmasdan o'lib ketasan. Xo'p bo'ladi. Aka, mana shu ko'rib turgan dvoykalaringiz 155 ming so'mdan. Tepa pastmi? Ha, dvoyka deyapman. Yumunchasi. Futbolkalar qanchadan? Aka, futbolkalarimiz 57 mingdan 117 minggacha, assortiment million. Yeba, bitoy texnikaga sotasizlar. Aka, uyingizga nima texnika, nima mahsulot kerak bo'lsa, Inbazarda hammasi bor. Yo'q, kelmang qaranglar, men sizlarga pul bersam, dachisini ertaga beramiz, kelishib ketamiz demaysizlarmi? Yo'q, nima unaqa deysiz? Tiyinigacha beramiz. Zo'r aka, mana shu qiliqlaringiz zo'r aka. 195 ming bo'ldi aka. Mana aka 200 ming. 200 ming. 5 ming so'mligim yo'q edi. Shu allergiya dori bersam bo'ladimi 5 mingga? Nima qilaman? Menda allergiya yo'q-ku. Xudo xolos bo'lib qolarsiz endi. Mana qara, mana shu 5 mingim bor-ku, hech qachon senga buyurmasin. Nima deydi? Zarur bo'lganda ham 5 ming kerak bo'ladi senga, lekin shu 5 ming senga yordam bermasin.